Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi, dadasi? Olib keling, kirib keling. Yaxshimisan? Ovqat yeysizmi? Ha, yeyman, qornim och. Nima ovqating bor? Обед da osh qiluvdim, sizga olib qo'ygandim. Nima? Обед da ovqat? O'zing yegin обед ga ovqatingni. Menga boshqa ovqat qil. Dadasi, siz yaxshi. Man senga ko'p gapirmayman. Bor, yangi ovqat tayyorla menga. Bolam, seni ko'zingni o'zim yoshlab ketdim. O'g'lim, bugun darslaringni qildingmi? Onajonim, hammasini taqt qilib qo'ydim. Ustozing telefon qildi. O'g'lingizni o'qishlari judayam yaxshi dedi. Sen bilan faxrlanib ketdim, bolajonim. Och joydan. Rahmat, onajonim. Nigina? Hov, dadasi. Nimaga bu ko'ylak dazmollanmagan? Kecha kech keldingiz-ku, qurimay qoldi. Qolgan ko'ylaklaringizni dazmol qilib qo'yganman. Shkafda olib beraymi hozir? Aynan mana shu ko'ylakni kiymoqchi edim. O'lay, o'lib ket sandaqa xotinni. Onangni sani. Bag'rim ezadi mani. Onajonim, mayli, xafa bo'lmang adamdan. Man sizni dunyodagi eng baxtli ona qilaman, onajonim. Bo'ldi, yig'lamang. Bolam, sen yaxshi o'qi, xo'pmi? Bo'ladi, onajon. Oh, choyingni ich. Dadasi, soat nechi bo'ldi? Muncha kech keldingiz. Nima ishing bor man bilan? Man bilan nima ishing bor sani? Xavotirlanib uxlaganim yo'q, dadasi. Nimaga hamma narsaga aralashaverasan? Bor nariyoqqa. Men bosh ursam qani. Nadomatki Yaratganga yolvorib deyolmasman murg'akjon. Alo. Qaytib ber. Ona? Ular seni Nigina zinadan yiqilib tushdi. o'ldirdi. Iltimos, tez yetib kelinglar. Borib Nima qilishni bilmayapman. Allohimga aytib ber. Gulga tashlab ketdim deb kulga tashlab ketdimmi? Bolam, seni ko'zingni o'zim yoshlab ketdimmi? Gulga tashlab ketdim deb kulga tashlab ketdimmi? Bolam, seni ko'zingni o'zim yoshlab ketdimmi? Mehrga zorim mani, oh, lolazorim mani, nigohing buncha ma'yus, bag'rim ezding-ku mani, mehrga zorim mani. Ha, o'g'lim, o'tiribsanmi? Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom. Tanish, yangi onang Ziyoda. Ada, mani hali onam o'lganga 3 kun bo'lmasdan darrov o'ynashingizga yetilib keldingizmi? Nima deding? Ha, ro'zg'or bitta ham eplay olmaydigan onang suratiga qarab o'tiribsanmi? O'g'lim, yaxshimisan, o'g'lim? Ha, yaxshiman. Kechirasan, o'g'lim, qizishib ketdim, o'g'lim. Ziyoda, mani kechir. Man u qizga sanga jahl qilib uylangandim, lekin qo'lim uchun ham tekkizmayman. Xohlasa yashasin, xohlamasa yashamasin, o'zi biladi. Gapirib bersammi sevgim qanday boshlangan, uni deb aytsin ko'zlarim go'do yoshlangan. Bildim shunda sevgi sirin, ko'p ko'p sirin o'ziga barchasi keyin shundoq tashlangan. Kel, dardingni bo'lishgin, qaytadan tanishgin, sevgilingman, sevgilim. Oh, kel, dardingni bo'lishgin, qaytadan tanishgin, sevgilingman, sevgilim. Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, sevishaylik yuz yoshgacha, kuyib bo'lsinlar, kerakmas. Ona bo'lmayman o'layni, qizimni sevganim borligini bila turib uchrashuvga chiqazib yubordimi. Mana man bu megajini qara, qizimni o'rniga tushib olib suzilmay turib salom solishini qaragin. Hali shoshmay turgin, bir oy ichida hayotingni buzib yubormasanmi.